Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan 7-darsimiz. Bugungi mavzuyimiz start with metodi bo'ladi. Start with metodi nima? Start with metodi string berilgan so'z yoki belgilardan moslanishini tekshiradi. Ya'ni biz bitta belgi beramiz, shu narsa stringda bor yoki yo'qligini tekshirib beradi. Ya'ni o'sha bilan boshlanganligini to'liq matn ichida emas, faqat boshlanishini tekshiradi. Natija true yoki false qaytaradi, qachon ishlatiladi. Matnning aniq bir so'z yoki belgidan boshlanganini tekshirishda foydalanuvchi kiritgan ma'lumot formati to'g'riligini tekshirishga, misol uchun URL fayllar, telefon raqamlarini. Biz oldingi darslarda includes metodini ko'rgandik. U string ichidan biz bergan belgi yoki so'zni qidiradi. Bu start with metodi faqat boshini tekshirib beradi. Xuddi includesga o'xshagan true yoki false qaytaradi. Kodni kopiya qilib olaman va terminalni ishga tushiraman. Node strings.js true va false qaytdi. Birinchi navbatda kodni tahlil qilaylik. Let text degan o'zgarish e'lon qilingan. Salom dunyo degan matnni saqlayapti. Birinchi qator konsol logga chiqaryapti. Start with metodi, ya'ni o'zgaruvchidan keyin nuqta qo'yib ishga tushirilyapti. Salom degan string berilgan. Ya'ni birinchi so'z salom bilan boshlangan. Shuning uchun ham buning natijasi true chiqadi. Ikkinchi konsol log esa text o'zgaruvchi bilan start with metodi chaqirilgan va dunyo berilgan. Bu false qaytaryapti, chunki bizni stringimiz dunyo bilan boshlanmayapti, salom bilan boshlanyapti. Shuning uchun birinchi konsol log true, ikkinchi konsol log esa false qaytaryapti. Va keyingisi start with'ga qaysi indeksdan boshlab tekshirishni belgilashimiz mumkin ekan. Xuddi includes metodiga o'xshagan. Buni kommentariya qilaman. Bu yerga text o'zgaruvchi e'lon qildik. JavaScript tilini o'rganamiz degan matnni saqladik va konsol logga text o'zgaruvchini chaqirib start with tilini 11-indeksdan boshlab tekshir demoqchi. Ya'ni tilini degan so'zni qidiradi 11-indeksdan boshlab. Ya'ni JavaScriptga indeksini sanash 0 dan boshlanadi. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11-indeksdan boshlab tekshiradi. Ya'ni tilini o'zgaruvchisi 11-indeksdan boshlab mavjud bizga, shuning uchun ham true qaytishi kerak. Yana bir marta ishga tushirib olamiz va true qaytyapti. Agar shuni 12-indeksdan deydigan bo'lsak, o'sha bu i harfiga o'tib qoladi, shuning uchun ham false qaytishi kerak. Mana. Buni oldingi holatga qaytarib kommentariya qilib qo'yamiz. Va keyingisi case sensitive. Katta kichik harflar farqi bor, xuddi includes metodiga o'xshagan. Buni ham tekshirib ko'ramiz. Konsol logga JavaScript, ya'ni oddiy string yozini olyapmiz bu safar, o'zgaruvchi e'lon qilmayapmiz va shunchaki nuqta qo'yib start with metodini chaqirib JavaScript so'zini berib yuboryapmiz. Bu false qaytaradi, chunki bu yerda JavaScript bosh harf bilan boshlangan. Start with metodi ichida esa kichik harf bilan yozilgan. Shuning uchun ham bu qator false qaytaradi. Ikkinchi qatorga keladigan bo'lsak, bu yerda ham JavaScript so'zi, faqat bu yerda ham bosh harf bilan. Yagona farq start with ichida JavaScript so'zi bosh harf bilan yozilgan va shuning uchun ham bu true qaytaradi. Ishga tushiradigan bo'lsak, birinchi qator false, ikkinchi qator esa true qaytyapti. Ya'ni yana bir narsani ko'rib o'tamiz. Misol uchun let text o'zgaruvchisini e'lon qilamiz va bu yerga hello world deb yozamiz. Mana endi matn ichidan shunchaki worldni o'zini yozib qo'yaylik. Worldni o'zini. Mana biz shu paytgacha bir nechta so'zlar ichidan faqat bitta so'zni qidirdik. Bitta so'z ichidan qaysi harf bilan boshlanganini ham tekshirishimiz mumkin. Misol uchun text o'zgaruvchisini olamiz. Konsol logga chiqaraylik. Text o'zgaruvchisi nuqta start with. Misol uchun w ni o'zini qo'yamiz. True qaytyapti, chunki rostdan ham bizning so'zimiz w bilan boshlanyapti. Ya'ni so'z ichidan butun bitta so'z ichidan bitta harf bilan boshlanishini tekshirdik. Misol uchun o ni qo'yadigan bo'lsak, bu false qaytadi. Chunki o bu birinchi indeks, ikkinchi harf. Bizga esa w bilan boshlanyapti. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Hammaga rahmat.